Эй, ты, хочешь легких денег? Тогда слушай. Найди сайт 1xbet, получи бонус 5000 рублей на первый депозит. Выигрывай, делая ставки на спорт, казино, слоты и киберспорт. Фильм производства Eastern Production Limited. Джет Ли. Авсон Али, муж фильма, да. Чин Сюхо, Накаяма Шинобу, Билли Чао, Курата Ясуаки, Ада Чой, Пол Чень, художник-постановщик Хорас Ма. Художник по костюмам Ширли Чан. Монтаж Чан Кайхок. Музыка Стива Эдвардса. Постановщик боев Юэн Ву Пин. Оператор Дерек Ван. Авторы сценария Гордон Чан, Ип Кон Ким, Лам Кай Тоа. Продюсер Джет Ли. Режиссер Гордон Чан. Kyoto, Yaponiya, 1937-yil. Yaponiya Shanghai shahrini zabt etish uchun qo'shin yo'lladi. Xitoy va Yaponiya o'rtasidagi siyosiy taranglik urushga aylanish arafasida turar edi. Hurmatli vatandoshlar, Yaponiya harbiylarga emas, xalqqa tegishli bo'lishi kerak. Biz Shanghaiga qo'shin jo'natishga qarshi turishimiz lozim. Hey, Kukiro klani odamlar kelibdi, qochdik yigitlar. Qochdik. Eslab qolinglar. Birinchi qism motorda moyning taqsimlanishiga oid. Ikkinchi qism mexanika, klapanlar, karburator vazifalariga tegishli bo'ladi. Mazkur savollarning hammasi oxirgi imtihon biletlariga kiritiladi. Asosan shular. Nima gap, tinchlikmi? Hoy, Xitoy, yo'qol bu yerdan. Qanday hadding sig'di? Yaponiya, faqat yaponiyaliklar uchun. Bu dargohda janjal ketmaydi. Nima? Bunga haqqing yo'q. Shunaqami? Bas qilinglar. Sen uni hozir nohaq urding. Nima? Urgim keldi, urdim. Men buni amma kimga aytib beraman? O'shanda ko'ramiz botirligingni. Ahmoq. Bilib qo'y. Senga ham, amakingga ham tupurdim. Uchgacha sanayman. Yo'qol bu yerdan. 1 2 Uç! Ustaz! Ustaz! Sensei! Ustaz!
Ustoz, sensei. Kukureo klan raisi, mening amakim. Gördüğünüz bu sizler için ders bolsun. Sizge o'rgatganimdek, qo'pollik jangchiga yarashmaydi. Professor, sizdan uzr so'rayman. Qimirlama. Jiddiy jarohat olmaganingga shukr qil. Mana shunday. Bu men aybim. Nahotki. Qoyil qolish kerak. Men ismim Funakochi Fumio. Siz kimsiz? Oy! Bu dadangni sovg'asi edi-ku. Ha, shunaqa. Bu ruchka juda qimmat turardi. Endi unga nima deymiz? Unga hech narsa aytmay qo'yaveramiz. Jahlini chiqarmaylik. Shogirdlarim zararini qoplab berishadi. Mana Mitsuko, boshqasini ol. Sen ham dadangga o'xshab talabchan va qaysar qizsan. Erkaklarga qaysar ayollar yoqmaydi, lekin rahmat. Yoqtiradiganlari ham bor. Ha, shumi? Janob. Men ismim Chenzen. Chenzen, Jingwu maktabidanmi? Ha. Ustozing kim bo'lgan? Ustoz Hua. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'ldi, amaki? Kecha mahalliy gazetada bir maqolaga ko'zim tushganda. Unda yozishlaricha Huani jang payti o'ldirilgan emish. Nagoshi klani bilan jangda mushlashib o'lim topdi. Bo'lishi mumkin emas. Ta'ziyamni qabul et. Sizler için juda katta yo'qotish. Ma'zur tutasiz janob. Ustoz Xuanning o'limi hammamiz uchun katta yo'qotish. Chenzen, senga yo'l bo'lsin. Shanxayga ketaman. Ustoz otamdek qadrli edi. Uni Yapon o'ldirgani uchun jahling chiqyaptimi? Shanxayni bosib olishmasin, Shanxayga ozodlik! Hozir sen bilan birga ketkim kelyapti. Juda ham. Chenzen. Chenzen, seni kutaman. Unutmagin. Yapon askarlari Shanxayni tark etsa, albatta qaytaman. Bizdagi generallarni ishontirish juda ham qiyin. Biz ishontira oladigan dalillardan foydalanamiz. Ularni majburlaymiz. Chenzen. Hammamizdan baravar nafratlanish shart emas. Bu nafrat emas. Matsuko, bu meni burchim. Boshqa yo'lim yo'q. O'zing nasra. Chenzen. Kechiras, bolalar. Bu meni bor yo'g'im. Ketinglar, meni pulim yo'q. Amaki! Men kambag'al bir talaba bo'lsam. Amaki jon,
Amaki can kızlanmayın da. Menge ham pul bering. Ana, boshqalardan so'raylar. Qaday vakchalar. Salom. Men yapon emasman. Yapon emasmisiz? Iya, kechirasiz. Qani, marhamat, o'tiring. Aha, qayoqqa boramiz? Jingvuga. Jingvugami? Kung fu maktabigami? Ha. O'sha yerda ta'lim olganman. Nega so'rayapsiz? Oxirgi gaplardan xabaringiz yo'qmi deyman, ha? Kung fu'ni endi boshqa joyda o'rganing. Avvalgi ustoz o'lganidan keyin obro'si umuman qolmagan. Bo'lmagan gap. Boshqa rikshaga o'tib qolaman. Bo'ldi, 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 qizishmang. O'zim olib borib qo'yaman. Ehtimol maktab yopilib ketgandir deyman-da. Mayli, boraveramiz. Qani. Ustoz o'lganidan keyin shogirdlar bu yerdan ketib qolishyapti. Ha, hey, haligi yaponlar bu yerni olib qo'yishmoqchi. Bu yerga vaqtingizni sarflamang. Chansan. Qayerdan kelib qolding? Ke, yordam beraman. Rahmat. Demak siz Chansan, Jingvu maktabi shogirdi. Eng zo'r maktab shogirdi. Qaytimi kerak emas. Gapim tushunarlimi? Chansan, qaraylar kim qaytib kelibdi? Janob Nay, bu yer biz uchun muqaddas. Agar mushlashmoqchi bo'lsangiz, marhamat, tashqariga chiqamiz. Yomon tegmadimi? Yaxshi jang bo'ldi. Rahmat. Nishon bo'lganim uchun rahmatmi? Ey, quloq soling. Agar Jingvu bilan janjalga bahona izlasangiz, muammoga duch kelasiz. O'zingiz ham, yaponlar ham. Senga ta'til berishdim. Safimizga qaytganingdan xursandman. Nangam aka. O'qishingga xalaqit bermasin deb senga xabar bermagandik. Qayerdan eshitding? Yapon gazetalarida. Xursand bo'lib yozishgandir. Bora qol. U bilan xayrlashib ol. Ketdik. Shoshmaylar mumkin emas. Buni kiya olmaydi. Qarindoshi emas axir. Amaki, lekin uni ustoz o'z o'g'lidek tarbiya qilgandi. Xuddi siz va men kabi uning ham haqqi bor. O'sha kuni mushlashmasliging kerak edi. Qandaydir tuzoq borligini ko'nglim sezgandi. Hammamiz guvoh bo'ldik. Endi bor. Nima qilyapsan? Bu bizga yaponlar bergan sabr belgisi. Yo'q, amaki.
Kensen haq. Düşmanlarımız ustozimizni öldürüştü. Rahbarlarımız düşmanımızga tabi. Bunga boshqa sabr qila olmaymiz. Adolatni tiklaymiz. Qayoqqa yo'l olding? Naguchiga. Chensen, qonun qasos olishni taqiqlaydi. Unda men qonunni buzaman. Chensen, to'xta. U yerga borib ko'rgansan. Mustahkam qal'a-ku. Yuzlab jangchilari bor, unutma. Endi sen ustozsan. Amaki, hoy, bas qil. Senga men javobgarman. Chang, Byu, odamlarni olib, ularning ortidan boring. Xo'p, ustoz. Choy kerakmi? Bor, xalaqit berma. Kapitan, sizni so'rashyapti. Nima gapi bor ekan? Kapitan eshitadi. Arina Niguchi? Yoki o'zimi? Yaxshi, tushundim. Yapon Niguchini oldiga boramiz, tezroq. Xo'p, bo'ladi. Tezroq. Bir, bir, ikki, ikki, uch, uch, to'rt, to'rt. Yaxshilab mashq qilinglar. Xo'p, bo'ladi. Ozodsizlar. Ey, uni qara. Nima? Xitoy poyabzalini eshita, bu yerdan yo'qol. Men Chenzenman. Akutagava qayerda? Oy, sen, bu yer Naguchi mashzali. Yo'qol bu yerdan. Akutagavani ko'rmasdan hech qayerga ketmayman. Nima? Asabimni qo'zg'aman, voy. Ustozing qayerda? Uni ko'rishni istayman. Biz yakkama-yakka va halol jangda kurashamiz. Jangda kim o'lsa ham qasos olinmaydi. Ustozim meni faqat qo'l jangi uslubiga o'rgatgan. Hozir ham shu usulda jang qilmoqchiman.
Ustozim sog bo'lganida yengilmagan bo'lardi. Bu yerga faqat yaponlar va maxsus ruxsatnomasi borlar kirishi mumkin. Eshitdilarmi? Chen bu yerga kira olmaydi. Ha, u hozirgina kirib ketdi-ku? Ha, kirib ketganini o'zim ko'rdim. Ana u. Nima bo'ldi? Sen yaponmisan? Xitoyman. Mana bo'lyapti o'zi. Nima? Roslan. Nima muammo? Muammo yo'q, janob general Fuzita. Janob elchi, hammasi joyida. Xavotirga o'rin yo'q. Bu yerdan ketinglar. Xo'p, bo'ladi, janob. Qadam bos. Uni yengdingmi? Ha. Yasha bor. Hey. Hammaga yetkazinglar. Kechqurun ustozim qabri oldiga kelsin. Ketdik. Mana hali bitmagan. Bilaman. Yana tort. Siltamasdan tortinglar. Ana shunda yaxshi ehtiyot bo'linglar. Yana ozgina. Ha, sekin ehtiyot bo'l. Hozir. Ko'tar. Mana, yana. Voy. Doktor, ishga kirishing. Patolog anatom emas, shifokorman. Menga beri qoling. Qayer kerak? Zaharni tekshirish uchun jigari kerak edi. Ularni to'xtatinglar. Nima qilishyapti? Bu yerda balo bormi? Tahlilga namuna olishyapti. Qanaqa tahlilga? Oddiy tahlil. Chensen yaponlar ustozni zaharlagan deya gumon qilyapti. Qanday qilib? Chensen. Nahotki ustozni zaharlashgan bo'lsa. Hech shubhasiz. Men Akutagavani osongina yengdim. Ustozim ham g'olib chiqqan bo'lardi. Kapitan, shu gapga ishonasizmi, a? U ko'z o'ngimizda kasallanib, qovjirab qolgani esingizdadir, axir. Xo'p, yaxshi, lekin buni hammani ko'z oldida qilish shartmikin? Mana. Nima? Istasangiz, meni o'ldiring. Men shunchaki haqiqat oshkor bo'lishini xohlayman. Ustoz haqiqatni bilishimizni istagan bo'lardi. Hoy. Hammasi tushunarli. Bu juda o'tkir zahar. Kim zaharlagan bo'lishi mumkin? Buni siz aniqlay olasiz. Hozir esa ustozga yordamingiz kerak. Yaxshi, xo'p. Ketdik, tezroq bo'la qolinglar. Sekin. Akutagava uni oson yengganiga ishonmagandim. Men ham. Endi qotilning kimligini aniqlash kerak. Agar chem bo'lmasa, buni bilmay o'tib ketardik, ha?
Juda g'alati. Qanday zaharlagan bo'lsa? Balki maktabdan chiqqanida zaharlashgandir, a? Bo'lishi mumkin emas. U oxirgi oy ko'chaga chiqmaganida. Hammamiz yonida yurardik. Ha, bu ham to'g'ri. Demak, ichimizdan kimdir shu ishni qilgan. Ha? Ha, Shavey. Ha? Ba'zida ustozga ovqatni sen pishirib berarding, to'g'rimi? Ha, nima edi? Amaki yo'q. Bu Shavey emas. Yo'q. Ehtimol oshxonadagi ishchilardan birortasi bo'lishi mumkin. Nami-yu? Men ustozni o'limida ayblayapsanmi hali? Ha? Chen, qani borib oshxonani tekshirchi, dori yoki zahar toparmikansan? Amaki, jahlis chiqmasin. Sen aralashma. Bora qol. Qani tekshirchi, zahar bormikan oshxonamda? Boringlar, boring. Amaki, ahmoqlik qilmang. Aslida menga tuhmat qilish ahmoqlik. Oshpaz qilgan deb o'ylaysanmi? Menimcha yo'q. Bu oshpazdanchidan beri ishlaydi. Dadamni hurmat qilardi. Hech kim sendan gumon qilayotgani yo'q. Nahotki. Axir hamma ovqatni men pishirib beraman-ku. Stolga qo'yilgan har bir taom uchun javob beraman. Nega gumoning bo'lsa yuzimga aytmaysan? Ochiq gapir. Bo'ldi qilinglar. Bas qilinglar. Ovqatlanib olaylik. Chensen, sen ham zaharlanib o'lma tag'in. Bo'lishi mumkin. Lekin ustoz yegan qozondan boshqalar ham ovqat yegan-ku. Nega ular zaharlanmagan? Ha? To'ppa to'g'ri. Xo'sh, bunga nima deysan, ha? Tuhmatkashlar. Bemalol yeyaveringlar. Xo'sh bo'l. Yaxshi. O'tirib olinglar. Hammaga yoqimli ishtaha. Ovqat zaharlanmagan. Ha, yenglar. Bilasanmi, doktor Smitni oldiga kirib o'tmoqchiman. Ustozni qanday zaharlashganini aniqlash kerak. Keyin nima qilamiz? Keyin qotil kimligini bilib olamiz. Aha. O'rgangan bo'lsa kerak edi. Qo'yil. U nima qilyapti? Ajoyib. Unda bo'lishi mumkin emas. Yaponcha usul bo'lsa kerak. Yo, tavba. Ajoyib. Chen, bu mashq xolosmi? Mushlashuvchi. Yaxshi. Yuringlar. Ketdik. Qani ko'raylik-chi. Kuch, aniqlik va albatta tezlik haqida unutmang. Agar har kuni shuni esda tutgan holda shug'ullansanglar, o'z uslubingizga ega bo'lasiz. Tushunarlimi? Ya'ni bu siz uchun beixtiyor harakatga aylanib qoladi. Bular bizga zarbani ushlab qolish imkonini beradi. Raqibga birinchi bo'lib hujum qilishda-chi? Lekin bizda kuchli himoya bo'lmasa-chi? Unda nima bo'ladi? U seni uradi. Demak, eng avvalo strategiya zarur. Opa, yangi shogirdlar kelishgan ekan. Aha. Ustoz Chenning dovrug'i bizgacha yetib bordi. Ha, uni qo'lida shug'ullanmoqchimiz. Bu yerda Chen emas, Tsingong ustozlik qiladi. U ham Chendan kam emas. To'rt oyoqda turish. Bu turishing beqaror-ku. Qanday tepasan? Qani bir tepib ko'rchi. Yaxshi, mana. Sen yaxshisi mana bunday tur. Bu juda oddiy, lekin samarali. Yaxshi. Yaponcha uslub bu. Qani u bir o'zing ko'rsat-chi, ko'rsata qol. Qani, qani bo'l, bo'l. Qani, mana. Ishla. Demak bunday. Hozir. Voy! Qoyil. Ha, bunaqasini endi ko'rib turishim. Xo'sh, ahvoling qanday edi? Qoyil, qoyil. Bo'pti. Ting An. What is it? Where are you going? Ну что? Ну куда ты собрался? Уже поздно. Подожди, не уходи пока. I have to. I'm the master. Я должен.
Я ведь мастер. Если бы ты позволил мне съехаться с тобой из Джинву, тебе бы никогда никуда не пришлось сходить, правильно? Я знаю. Но тебе нельзя там жить. Ты же мне обещал, что скоро расскажешь про нас с тобой. Ну, так что, расскажешь ты или нет? В нужный момент. Bu odamlar haqida hamma narsani bilishni istaydi. O'z odamlarimiz ortidan josuslik qilmoqchimisiz? Xoinlar hamma joyda bor. Ularga ko'z quloq bo'lishimiz lozim. Ma'zur tutasizlar, kech qoldim. Ha, sen ancha kech qolding. Kengashga ham shu ahvolda keldingman. Men seni bu yerga chaqirganim yo'q. Yori ko'rish natijalari nima bo'ldi? Xo'sh, Jingva maktab ustozi xo'sh zaharlangan ekan. Hammangiz boshsiz. Xo'p bo'ladi. Nima? Ulardan haqiqatni yashirmoqchi bo'lyapsizmi? Ha? Bu sizning ishingiz ekanini bilardim. U Xitoy isyonchilarining yetakchisi edi. Seni yordaming bilan undan qutulishni istagandik. Afsonaviy jangchini imijimida yo'q qilishingni xohlagandik. Sen esa ishonchimizni oqlamad, do'st. Natijada shu ishga qo'l qotillar topshiriqni uddalay olmading deb tan olishimizga to'g'ri. Sizda sharaf ham vijdon ham yo'q. Biroq men samurayman. Men haqqoniy urushdim deb o'ylagandim. Siz esa uni zaharlagan ekansiz. Sizlarda samuraylik ruhi yo'q. Yo'q sizlarda samuraylik ruhi. Ha! Bilib qo'y. Samuraylik ruhining sharafga aloqasi yo'q. Uning mazmuni omon qolish va dushmanni batamom yo'q qilishdan iborat. Juda yaxshi. Qani men qilib ko'raychi. Murdani yorib ko'rish tahlilining natijasi bilan tanishdim. Qani, mana. Ustoz uning o'pkasini ishdan chiqaruvchi modda bilan zaharlangan ekan. Yaxshi. Qani, yana bir marta. Jang paytida nafas qaytib qolgan. Qaliyam, oramizdan biror kishi zaharlagan degan fikrdamisiz? Chenzen, nega maktabimizga kelding? Nega bunday deyapsiz, Nangam aka? Barcha shogirdlar faqat senga mahliyo bo'lib qolishmoqda. Ko'rdinglarmi? O'xshadimi? Biroz, ha. Hozir Tsingonning ahvoli qandayligini bilasanmi? Unga nima qilibdi? Sen o'rgatayotgan barcha narsalar uning ta'limotiga zid kelmoqda. Chenzen. O'zing juda ham yaxshi bilasan. U maktabdagi yagona ustoz. Shu narsani doimo yodingda tut. Chenzen, yugurishga ketyapsizmi? Ha. Juda barvaqt-ku hali. Ustoz Chen, shoshmay, tiring, shoshmay. Ha. Do'stlarimni boshlab keldim, ular ham birga yugurishmoqchi. Ha. Siz bilan birga yuguramiz. Qani ketdik. Tezroq. Olg'a! Yuguramiz. Olib ketmang. O'zim eshitdim. Men qasos oldim, Chenzen. Nima? Akuta Gavani o'ldirib ketishdi. Bolinglar, tezroq. To'xtanglar, unday qilmanglar. Zo'ravonlik muammoni hal qilmaydi. General,
Kettik. Kettik. Olga. Ha, kettik. Ahır. Hayırlı tan ustas. Tüm bu ikilmedin ku. Çenzin kan? Yugurşke ketgendi. Kayıt gelse, menge aytıp koy. Yaponlar! Yaponlar gelişti! Nima? Ustoz! Ustoz! Kordum. Kordum, kordum. Yaponlar! Lin, politsiyaga yugur. Tezroq. Bo'l qol. Sizga nima kerak? Chenzen, uni bizga bering. Chenzen nima? Buning iloji yo'q. Kim bilandir urush kerakmi? Samuraymi yoki karatechi bilanmi? Xo'sh. Tinchlaning. Akugavani o'lim uchun undan qasos olmoqchimiz. Buni iloji yo'q. O'zingiz bilasiz, Chen bu ishni qilmagan. Quruq gapdan foyda yo'q. Chenni menga ber. Aybini isbotlayman. Shunga kelgan ekansiz-da, qurol o'ynatish uchunmi? Eshiklarni yoping. Ustozimiz suratga yaqinlashma. Yerde bir oranı men beremem. Polisi! Ne yap? Polisi geldi. Polisi geldi. Polisi! Ne bu yaptı? Atmakçı mı? Kılıçlarını kılıge salayın. Ne koçiler, üyün gizge ketin. Ne mi? Ularını kamaka olmayısız mı? Seni yan birge koşup mu? Ha? Buyurdun. Şensiz ketmeyimiz. Meni hurmat qilishlaring kerak. Tupurdum hurmatinga. Chen! Qabarlama, aks holda. Aks holda nima? Otib tashlaysanmi? Toppancham tasodifan otilib ketishi mumkin. Chenni qamoqqa olinglar. Zudlik bilan. Nima aybi uchun? Qotillik yuzasidan tergov qilamiz uni. Hey! Meni nima aloqam bor? Axir ketdik. Hey! Shoshmanglar. To'xtang. Orqangizga qayting. Tarqal hammang. Qotil kimligini o'zimiz aniqlab olamiz.
Xavotir olmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Bilib qo'ying, kapitan o'z ishini juda ham yaxshi biladi. Tushunarlimi? Ha. Ye? Bu yerda nima qilyapsiz? Kechirasiz. Bu ishni endi boshqa yurityapti. Rahbariyatni istagi bu. To'xtang, to'xtang. Chenning ishi nima bo'ladi unda? Men ketishim. Lekin to'xtang, shosh. Ha? Tinchlaring. Ayblov tarafining 4 nafar guvohi borligi sudga ma'lum. Ha, gapingiz to'g'ri. Ular qotillik yuz berganini o'z ko'zlari bilan ko'rishgan. Guvohlari qayerdan paydo bo'lishdi? Ayblanuvchining pichog'i bor edi. U pichog'ini Akugavani yuragiga tiqib oldi. Bir necha marta tiqib oldi. Juda shubhali ko'rsatma. Aniq ko'rdingizmi? Ha, ha. Ishonch komil emish. Bu o'sha bola. Nechta barmoqni ko'ryapsiz? 9 ta. Yo'q, 6 ta. 6 ta. Qo'lingizni qimirlatmay turing, iltimos. Yoki yaqinroq keling. Ularni barcha saldayapti, bu aniq-ku. Men Jingvu dedim. Hech qayerga bormadim. Sudya janoblari, Chen va Jingvu maktabi shogirdlarining ko'rsatmalariga ishonib bo'lmaydi. Yolg'on! Yolg'on! Bu yolg'on gapiryapti. Bu nima? Tinchlaninglar. Tinchlaning. Janob advokat, guvohimiz yetib keldi. Sudya janoblari, men guvohni chaqirishga tayyorman. Xitoylarning ko'rsatmalariga ishonib bo'lmaydi. Mening guvohim Yapon millatiga mansub. Chaqiraversin. Yaxshi. Marhamat qilib o'zingizni tanishtiring, guvoh. Mitsuka Yamadaman. Mening otam ta'lim vaziri. Yamada xonim, qotillik yuz bergan vaqtda Chen Jingvu maktabida bo'lganini tasdiqlaysizmi? Yo'q, tasdiqlamayman. Biz mehmonxonada birga edik. Butun tunni o'sha yerda birga o'tkazdik. Siz va Chen Zenmi? Ha. U nima deyapti? Ehtimol u uxlagan paytingizda tashqariga chiqib kelgandir. Nima deysiz? Yo'q, bunday bo'lmadi. Tun bo'yi ikkimiz ham uxlaganimiz yo'q. Tun bo'yi nima bilan mashg'ul bo'ldingiz? Haligi men va Chen Zen oshiq-moshiq qilarmiz. Nima? U nima deyapti? Tushunmayapman. Sen tushundingmi? Bir-birini sevarkanmi, ha? Nima? Rostami? Yapon qizini ya? Shunaqa o'xshayapti. Toba. Buni sen nimaga? Ko'rsatmalar bir-biriga zid kelyapti. Sud bu ahmoqona ishga vaqt ketkazmaydi. Ish yopildi. Ozodlik bilan tabriklayman. Ketdik bo'lmasa. Ahmoqlar. Eng qizig'i hali oldinda. Nega yolg'on gapirding? Seni qutqarish uchun qildim. Endi birga bo'lamizmi? Oshxonamga yaqinlashmasin. Ochdan o'lsa ham taom bermayman unga. Zo'mirib, nefs ravno. Seni Yaponiyaga o'qishga jo'natgan edik. To'g'rimi? Sen esa yapon qizlar bilan don olishib yuribsan. Ustoz bo'lganda nima degan bo'lardi, ha? Uyat emasmi? Maktabimiz yaponlardan ko'p aziyat chekdi. Chenzi, Jingvu maktabining a'zosisan. Yaponiya bilan bog'liq hamma narsadan voz kechmoqing lozim. Chenzi, ayt, senga hech ham og'rim tushdimi? Yo'q, hech qachon. Chenzi, katta xatoga yo'l qo'yibsan.
Avval maktabni tugat, keyin uylanib ol. Keyin yaxshisi Xitoy qizga uylan. Lekin Mitsuko meni deb hamma narsadan voz kechib shu yerga keldi. Oilasi va uyini tashladi. Hatto sudda meni shu obrosini to'kib yolg'on guvohlik berdi. Bilardim, yapon qizlari yolg'onchi bo'lishini. Masala xil. Yapon qizni maktabga kiritmaymiz. Tushundingmi? Yoki alohida yashasin, yoki ikkoving ham maktabdan ketinglar. Ustoz, Matsuko qolsa nimasi yomon? Sen yaponlar tarafini olma, eshitdingmi? Seni nima ishing bor? Sen millat xoini ekansan. Yaniga qaytarchi. Qaytaraveraman. Mana nima? Bas qilinglar. Tanlash vaqti keldi. Jingvu maktabini taqdiri seni qo'lingda. Ikkimizdan qay birimiz bosh ustozlikka munosib ekanimizni isbotlashimiz lozim. Gapingni tushunmayapman. O'zingdan qovga solma. Quloq sol. Bu yerda yetakchi bo'lishni istasang, men bilan kurash. Sendan g'olib kelsam, ustoz bo'lib qolaman. Sen yutsang, Jingvu maktabi seniki bo'ladi. O'rningdan tur. Ahvolingiz yaxshimi? Jang tugadimi? Endi maktab seniki. Yo'q, yo'q. Menga maktab kerak emas. Matsukoni tashlab ketmayman. U bilan birga ketganim yaxshi. Albatta.
bo'lsa harob joylar ekan ha. Shu yerda tur. Qona bormiki so'rab chiqing. Yaxshi. Sir, bo'sh xona bormi? Ha, albatta. Men bilan yuring janob. Juda yaxshi. Ketdik. Bu yapon qizku. Yaponlarga joy bermayman, uzr. Biz birgamiz. Tushunsangiz kerak. Ana uni qaranglar. Bu Chenzen-ku. Xoyin u. Meni ma'zur tutasiz. Yo'qol bu yerdan. Yo'qol bu yerdan. Yo'qol. Xoyin. Yo'qol ikkoving ham. Yapon malayi. Obro borda tinchlik qo'yinglar. Xoyin, yapon qizi yetaklab ketdi. Bor. Yo'qol. Yo'qol, jona bu yerda. Yo'qol yaponing bilan. Nima bo'ldi? Sichqon bor ekan, ana bu yerda ko'rib qoldim. Rostami? Qani? Bilmayman, boya ana bu yerda edi. Voy! Ko'rmayapti. Voy! Sendan qo'rqib qochib ketgandir. Voy! Ana ustini aytibman, sichqondan juda qo'rqaman. Axir Yaponiyada ham sichqon va kalamushlar rosa ko'p. Ha, to'g'ri. Kiyotada ham ulardan qo'rqardim. Kechirasan. Bu yerda yashash senga yoqadi deb o'ylagandim. Mayli, ko'nikib ketarman. Lekin manzarasi chiroyli ekan. Mehmonxonadan axlatxona ko'rinib turardi. Hali senga yoqib qoladi. Bu yerda baxtli bo'lasan. Ha, o'zingchi. Jingvu meni oilamaydi. Ularsiz hayotni yangidan boshlashim kerak. Bu qo'lingdan keladimi? Bo'lmasam-chi. Bilaman, Jingvu seni oilang. Ularsiz yashay olmaysan. Buni yaxshi tushunib turibman. Seni hatto o'zingdan ham yaxshiroq tushunaman shekilli. Nahotki. Ha? Choy olib keldim. Ovqatlanib oldingmi? Ertalab nonushta qilgandim. Singolning ahvoli qalay? Tushunaman. Chenzendan yengilish uning ruhini cho'ktirib yubordi. Ular juda yaqin edi. U o'ziga hurmatini yo'qotib qo'ygan. Unga yordam bermasak bo'lmaydi. Ha, biroq qanday qilib? Maktab kelajagi va obro'sini xavf ostiga qo'yibmi? Kimdir bizni jangga chaqirsa nima bo'ladi? Hoy, uni o'rnini kim bosa oladi? Cheng va Biu. Agar yakkama-yakka jangga chaqirib qolishsa sharmanda bo'lamiz. Oyimning yozishicha, yaponlar Jingudan juda darg'azab emish. Uyga qaytishimni so'rayapti. Qo'rqma. Bu yer xavfsiz. Lekin baribir xavotirdiman. Qo'rqma. Bu yerda senga hech kim tegmaydi. Bir-birimizni himoya qila olamiz. Xitoyliklar. Rosa mechkay va isrofchi millatda. Nima muammo? Bizda taklif bor. Maktab bosh ustozini ko'rmoqchimiz. Gapingiz bo'lsa aytavering, yetkazib qo'yamiz. Sensei va Buyuk Finikochi Jingvu ustozini jangga chaqiradi. Oy, endi nima qilamiz? Ustoz topish kerak. Chenzeni chaqirish kerak. Yo'q, u bizni dushmanimiz-ku. Tilingni qirqib olaman. Nima deding? Bas qilinglar bo'ldi. Undan ko'ra Singonni topib olib kelinglar. Sen ham birga bor, yordam berasan. Bor, bor. Amaki.
Çeng. O bizden yaşırını yürüptü. Ha bu anık. Ne megap? Menga pul bermadin ku? Hali tiktirmadim. Xo'p. Jumagacha kutib turing. Cho'zib yuraverma. Meni fosh qilishlari mumkin. Fosh qilishmaydi. Yaponlar sir saqlashni bilishadi. Kim bilib o'tiribdi? Dalillarni topib olishlari mumkin. Ha, buni siz va mendan boshqa hech kim bilmaydi-ku. To'g'ri. Lekin men bu yerda boshqa ishlay olmayman. Hammasini aytilganidek qildingiz. Yaponlar shaharni olsa, siz ozod bo'lasiz va boy bo'lib yashaysiz. Tushunyapsizmi shuni? Bir dunyo pul olasiz, bir dunyo. Giyohda zahar borligini bilsam. Hech qachon ustozga bermagan bo'lardim. Hech qachon. Tezroq oshpaz amakim qutqaringlar. Tez uni sirtmoqdan chiqarib olinglar. Yordam beringlar. Olib chiqinglar, yo'l beringlar. Mana bu giyohda zahar izlarini topdik. Rostdanmi? Bu Genko daraxtining ildizi. Asmaga qarshi dori. Bu hech narsani isbotlamaydi. Shoshmang. Ustozda astma bor edi. Oshpaz giyoh berib uni davolardi. Xo'sh. Demak, unga zaharni oshpaz bergan ekanda. U juda ham qiziq, juda ham. Kapitan, shu sir oramizda qolaversin iltimos. Endi nima farqi bor, ustoz o'lib ketgan bo'lsa? Qotillikni yashira olmaymiz axir. Qotilning ham tavolari ham bo'lishi mumkin. Hammasini bilish uchun surishtiruv boshlashimiz kerak. Surishtiruv. Bu sharmandalik maktabimiz obro'siga putur yetkazadi-ku. Kapitan, endi nima qilamiz? Qotillikni tekshirishga kirishinglar. Mana bu giyohni nima qilaylik demoqchiman. Laboratoriyaga jo'nating. Xo'p bo'ladi. Kapitan, kapitan. Singonni topishga yordam bersangiz-chi? Xavotir olmang, topamiz. Kechirasiz, kim kerak? Janob Nan bilan gaplashsam bo'ladimi? Ha, marhamat, kiring. Yuring men bilan. Amaki, yoningizga kelishibdi. Keling, nima xizmat? Men hamma Tsingunni qidirib yurganini bilaman. Uni qayerdan topish mumkinligini bilasizmi? Ishratxonada. Ishratxonadan? O siz bilan yashayaptimi? Ha. Qachondan beri birgasizlar? Bir yildan sal ko'proq. Biz avval baxtli edik. Hozir esa u faqat janjal qiladi. Va Jingu haqida gapiradi. U maktabini qattiq sog'inadi. Uni maktabga qaytarishga yordam berasizmi? Jingong. Meni qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboringlar. Me
sen jangchiman ham meni o'ldiraman. Qo'y yuboringlar meni. Mana, choy ichib ol. Ketdik bo'lmasa. Bekorga kelmagandirsiz. Naguchi klani seni jangga chaqiryapti. Tushunarlimi? Chen qayerda? Jingwu ustozi sensan. Sen nomimizdan urushasan. O'zlaring gaplashib ko'ringlar. Jang qachon? Men roziman. Jingwu'ga qaytasanmi? Albatta. Jingwu meni uyim. Shoshma, haligi. Shen nima bo'ladi? Shuncha gapdan keyin uni tashlab ketasanmi? Uni sotib olib bu yerdan olib ket. Qo'shmachini darhol chaqiring bu yerga, xo'jayinni. Xo'p. Uni pulini to'laymiz. Endi yaltiroq ko'ylagini kiymasang ham bo'ladi. Yo'q. U hayotni endi orzu ham qilmayman. Bu ko'ylak senga juda yarashib turibdi. Senga juda ham mos ekan. Bilishimcha, Unakuchi Yaponiyada tengi yo'q ustoz ekan, ammo sen xavotir olma. U ancha qarib qolgan, tushundingmi? Nangamaki. Nangamaki. Oho, juda go'zal kelin bo'psan. Kelganingdan benihoya xursandmiz. Rahmat. Mitsukoga ham shunday mehr berganingizda edi. O, boshqa masala. Mitsuko yapon qiz dushman. Sen ertaga jang borib mashq qil. Rahmat. Xotimdan. Rahmat. Ketdik. Rahmat. U hamon o'z kuchida. Ertaga jang. Sen ustoz Naguchiga qarshi maydonga tushadi. Ishonchim komil. Tsingon eng yaxshi jangchi. Ha, to'g'ri edisan. Chendan ham kuchlimi? Buni nima ahamiyati bor? Ularni kuch teng. Kechirasiz ustoz. Yomon tegmadimi? Hammasi joyidami? Hech qisi yo'q. Hammasi joyida. Davom etamiz. Xo'p. Nima bo'ldi? Yaxshi urusha olmay qoptimi? Unikochi, ertaga sen Tsingon bilan jang qilasan. Fujito, kim bilan jang qilishimni menga o'rgatma. Xo'pmi? Lekin Chen Zhen bilan urushsan kerak. Chunki ularning eng zo'ri shu yigit. Jianing bilan yashayotganidan xabarim bor. Mitsukuning nima aloqasi bor? Bu uning shaxsiy ishi. U sening kuchsiz jihating, demak, mening ham ishim. Kuchsiz jihat faqat sizlarda bor. Menda bunaqasi yo'q. Bo'lmaydi ham.
Bugün vaqtli turibsanmi? Xayrli tong. Qara, amakim kelyapti. O'zingizmisiz? Men soka. Shahardan juda uzoq yashar ekansan. Bilganimda ekipajda kelardi. Dadam jo'natdimi sizni? Uning xabari yo'q. Nima shamol uchirdi unda? Men ana uni oldiga keldim. Chenzen nima? Turmush qurdinglarmi? Yo'q, endi. O'zing xohlayapsan? Ehtimol. Agar buni sharoitimiz ko'tarsa. Yaxshi ham turmush qurmaganinglar. Beva qolish uchun juda yoshlik qilasan hali. Juda ham. Tushunmadim. Agar siz o'lsangiz, kulingizni Yaponiyaga jo'nataman. O'zingga shunchalik ishonasanmi? Nega amakim bilan urushmoqchi ekaningni aytmading? U seni hayajonlantirgisi kelmagan. Ketdik Chenjan, yura qol. Jangga sabring chidamayaptimi? Ko'raylik-chi, nimalarni o'rganibsan? Quvvat muhim. Uni bitta nuqtaga jamlash kerak. Quvvat? Raqibingda tosh bilan teng quvvat bo'ladimi? Odam bilan jang uchun ko'proq kuch kerak. Buni anglab yetishing kerak edi. Keling, amalda sinab ko'ramiz. Ustoz Xuan yana nimalarni o'rgatdi senga? Eng zarur narsalarga raqibni o'rgan, uni kuchsiz jihatlardan foydalanib hujum qil. Aha, samuray bo'lish uchun karateni o'rgangan ko'rinasan nazarimda. Yo'q, yo'q. Ustoz Xuan bizni kunfuga o'rgatgan. Ular o'xshash, lekin karateni o'rganmadik. Jahlni jilovlash uchun nimalarni o'rgandinglar? Ustozing buni unutmagandir. Bu yerga suhbatlashgani keldingizmi yoki jangami? Shoshma. To'xta. Mushaklarimni qizdirib olay. Xotirjam bo'ling. Men sizga ko'rsataman. Oho. Oh!
Chang xalaq beryaptimi? Kechqisi yo'q. Imkoniyatni tenglashtiramiz. Jang tugadi. Ahvoling yaxshimi? Hayratda qoldim. Yosh bo'lsang ham qobiliyatli jangchiga aylanibsan. Yo'q, sizni qobiliyatingizga qoyil qoldim. Yaponlarda bir maqol bor, tajriba doim yoshlikdan qo'rqishi kerak. Lekin siz g'olib bo'ldingiz-ku. Albatta. Chunki uslubingga darrov moslashib oldim. Agar shu qobiliyating bilan uslubga tez moslashishni ham o'rgansang, hech kim seni yenga olmaydi. Hali ko'p narsani o'rganishimga to'g'ri keladi shekilli. Ha, albatta. Takrorlayman, tez moslashuvni o'rganib olsang, doim g'olib bo'lasan. Raqibing quvvatini boshqa yoqqa yo'naltirsang, uslubini o'zgartirishga majbur qilasan uni. Natijada o'zini o'zi mag'lub qiladi. Bor gap shu. Rahmat. Yaponiyaga qaytasizmi? Chenzen, sen bilan jangimiz tugadi. Ha. Lekin Yaponiyada yana karate ustasi bor. Uni qotil deyishadi. Chenzen esa sizni eng zo'ri degandi. U sharafli jangchi. Samuray. Lekin qotil emas-ku. Ustozing o'z shogirdi bilan faxrlansa bo'lar ekan. Naguchi klanining eng kuchli jangchisi general Fujito bo'ladi. Ana shundan ehtiyot bo'l. Oqlar yutadi. Endi yaxshiroq o'ynaydigan bo'libsiz.
Rahmat. General, Fujito Jinwu maktabını qo'lga kiritish istagida yonyapti shekilli. Keyingi navbat Shanxayga. Buni Xitoyni zabt etish uchun birinchi qadam deb hisoblaydi. Uning rejasi shunaqa. Hozirlashmayapsizmi? Bu haliga katta da'vo. Katta. Lekin u shunday qiladi. Uning qo'shinlari ko'chishi kuzatilsa, bu aniq bo'ladi. Buning imkoni yo'q. Xitoy fil bo'lsa, Yaponiya mushkda ekan. Fil uxlab yotganida mushkda imkoniyat bor. Biroq fil uyg'onsa, mushkni ezg'ilab tashlaydi. Buni e'tibordan qochirmaslik kerak demoqchiman. Lekin nima bo'lganda ham Shanxay harbiylar qo'liga o'tsa, bu filni ancha kuchsizlantiradi. Ammo buning imkoni yo'q. Bo'pti. Siz aytganchalik o'xshatish qilaylik. Agar mushuk fil uyg'onmasdan avval uning bo'g'zidan tishlasa, fil uyg'onmasdan o'lib qoladi. Yaponiyada esa shunaqa mushuklar bor. Masalan, General Fujito. Ha, to'g'ri-ku, lekin shunday bo'lsa, urush bo'lishi shubhasiz. Yaxshi keldingmi? Salom. Chenzen qani? Tez orada kelib qoladi. Marhamat, o'tiring. Choy ichasizmi? Rahmat. Bu yerda yashash yaxshimi? Ha, yaxshi. Xursandman. Oh, Chenzen. Zingong kelibdi, qara. Shug'ullanib turibsanmi? Xo'sh. Ha, vaqt bo'lganda shug'ullanyapman. Maktabchi? Ha, maktabmi? Ha, sog'inaman albatta. Lekin ko'rib turibsan, endi yangi hayot quryapman. Lekin bizga keraksan. Shenxan ham endi maktabda. Buzxonani tashlab keldim. U ham yangi hayot boshlagan. Yaxshi. Mitsiko ikkovingiz ham ko'chib kelinglar. Shenxanni qabul qilishgandir, lekin Mitsukoni emas. Ular yaponlarni yomon ko'rishadi. U seni sevgiling. O'zi ham yomon odam emas. Lekin hamma bunday fikrda emas. Matsukoni olib borsam, yana g'avg'o boshlanadi. Boshini qotirib nima qilaman? Unda o'zing hal qil. Men yangi uslub o'rgandim. Qanday uslub ekan? Hozir ko'rsataman. Ha!
Bu Huan uslubu ku? Ha. Huan musht uslubu. Ustozim, bu faqat Huan maktabi uchun degandi, adashmasam. Rostdan ham shunaqa. Lekin davr o'zgaryapti. Boshqalar uni bilishni istayapti. Chensen, ertaga men Naguchi bilan maydonga tushaman. Menga bir gap bo'lsa, boshqalarga ham shu uslubni o'rgat. Azizim, Chenzen. Men Yaponiyaga ketishga qaror qildim. Bu jang sen va mamlakating qanchalik muhimligini tushunaman. Men faqat ishingga xalal beryapman. O'z burchingni bajar. Yapon askarlari uyga qaytishganida seni albatta Kyotoda kutaman. Lonlu men bilan boradi. Singon. Seni xavotirdiman. Ko'proq jangchi olib ket. Xavotirga o'rin yo'q. Ular qoidani bilishadi, faqat 2 kishi jang qiladi. Ha. Chovey. Unga g'amxo'rlik qil. Xo'pmi? To'xtab tur. Singon. Qo'qlasang, men ham sen bilan boraman. Juda yaxshi. Ular yana birga hamkorlik qilishyapti. Sensei Funikochi bugun ertalab Shanghaydan jo'nab ketibdi. Qaysar qarishak. Hozircha usiz bir amallaymiz. U bilan keyinroq hisoblashamiz. Ha. General, Jingwu maktabi bilan jang bugunmi? Ha. Naguchiga boshqa ishona olmaymiz. O'zim hal qilaman. Demak, talabim qabul qilinibdi-da, juda yaxshi. Lekin avval senga bir narsani ko'rsatishim kerak. Men ustoz Huaning qotilini ushladim. Jack! Chen, bor evaziga oshpazga giyohga solish uchun zahar bergan. Hammasi tugadi. Uni yo'qotinglar. Hamma chiqib ketsin. Xo'p bo'ladi. Hamma tashqariga. Sizlarga yorliq beraman. Bu yerda Jingwu maktabi yopildi deb yozilgan. Lekin buni otib yuborib, maktabni yana ochish imkoniyatlaring bor. Meni mag'lub etsanglar kifoya. Thank you.
Agar sen darhol uslubni o'zgartirishni o'rgansang, yengilmas kuchga aylanasan. Hech kim seni yenga olmaydi. Ah!
yura olasanmi? Tohta! General! Janob elchi, generalni o'ldirishdi. Qimirlamanglar, yo'l beringlar. Politsiya, aks holda otaman. Hammasi joyidami? Jarohat olmadingmi? Qimirlamang! Hammangiz Yaponiya hududidasiz. Bu yerda buyruq bera olmaysiz. Askarlar, qo'limizda qurol bor. Demak, haqqimiz bor. Gumonlanuvchi ham xitoylik. Nima? Jinoyatchini bizga berasiz. Qimirlamanglar. Bo'lmasa otamiz. Qani ko'raylikchi, bu yerda buyruqni kim bera olar ekan? To'xtanglar. Qurolni tushiringlar. Muammoni tinch yo'l bilan hal qilamiz. Xo'pmi? General o'ldi. Biroq yana qon to'kilishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Serjant, labay. Askarlarni olib chiqing. Lekin endi hammasi uchun men javob beraman. Tushunarlimi? Meni buyruqlarimni bajaring. Xo'p bo'ladi. Barcha orqaga. Kapitan, Yapon generali o'ldirilgan. Buni kim qilganini bilishim kerak. Kimdir bu qotillik uchun javob berishi lozim. Aks holda harbiylar buni kechirishmaydi. Yaponiya va Xitoy o'rtasida urush kelib chiqmasligi uchun sizga aybdor kerak. Yaxshi. Aybimni tan olaman. Yo'q. Unday qilma. Xitoy oldingda qarzdor. Eshikni ochinglar. Oching. Ochinglar. Bizga ruxsat beringlar. Eshikni oching. Ya. Nima, nima gap? Gapiring, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nega indamaysizlar? Kim? U kim? O'tishlashdi-ku. Nima hodisa yuz berdi? U kim? Nima bo'ldi o'zi? Bilmadim. Nima gap? Senga nima degandim? Xitoylar yana yaponlarga hujum qilishdi. Yo, buni yaponlarning o'zi uyushtirgan bo'lsa kerak. Ha, yaponlarning o'zi. Generalni o'ldirgani uchun Xitoyni jazolashibdi-da, ha? Yo, to'g'ri. Yo, uning o'rniga boshqa odam murdasini ko'rsatib, Xitoyni qochirib yuborishgan emish. Chen Sen qahramon bo'lgan. Hozir aytib beraman. U Naguchi jangchilariga hujum qilib, hammasini yer tishlatibdi. Buni o'z ko'zim bilan ko'rdim, ishonavering. Ha, lekin uni o'lim jazosiga hukm qilishibdi.
Sen gelme buldun. Kim bu? Hiç kim, hiç kim. Biz ota buluşka sebep yok o haydiler. Biz ota bulduk. Şu an kim kime yaptı? Yani cönep git yapsan. Yani hamasını boşuna boşluysan mı? Mitsuko'nu al diye borusan mı? Rasman men o'lganman. Vatanimga qayta olmayman. Biroq muhabbatimga qayta olmayman.